Nima deyapsan? Hep o'layda. Shu lo'la deb bekor aytdingiz-da. Shu yoshlig'ida lo'liga berib charaman deb qo'rqitganman. Endi miyasida qolib ketgan. Tirammi og'ang? Lo'li yo'q jiyan, hazillashdim, hazil. Jinni amaki aldamadi uni. Ha, yana nima bo'ldi? Sumak deb o'ylayapti-da, surnaydi. Yoshlig'ida tirammi og'ang? Sumak qisganda og'rigan. Bu surnayu jiyan, surnay, surnay. Ha, surnaymi? Ani deb. Yo'q, xola. Ha, mayli. Olib o'tiringlar, qani olib o'tiringlar. Olingizlar, olingizlar. A nega o'g'lingiz yemayaptilar? Ha, voy o'laylik. Biz mehmonga borganda anonimiz bor, parolimiz. Men bitib imashara qilsam